Internet orqali pul ishlashni istaydigan muxlislarimiz uchun super taklif. Internetda pul ishlashni o'rganmoqchimisiz? Unda biz sizga mazkur yo'nalishda ko'pdan buyon o'z faoliyatini davom ettirib kelayotgan tajribali Uzkesh kanalini taklif etamiz. Ushbu kanalda siz nafaqat internet orqali pul ishlashni o'rganishingiz mumkin, balki o'sha ishlagan pullaringizni qanday chiqarib olishni ham bilib olasiz. Kanalga obuna bo'ling, kanal bizning do'stimiz. Kanal manzilini esa rolik ostida qoldiramiz. Assalomu alaykum muhtaram muxlis. Siz bilan har doimgidek siz sevgan va siz kutgan kanal Turfa olam. Mazkur sondagi roligimiz orqali biz sizning e'tiboringizga mavzu sarlavhasidan sizga ma'lum bo'lganidek, yer yuzidagi eng xavfli hakerlar haqidagi bir-biridan qiziqarli va antika ma'lumotlarni taqdim etamiz. Marhamat, tomosha qiling. 1985-yilning 8-yanvar kuni Amerikaning Illinois shtati tarkibidagi eng yirik shahar Chicago'da tavallud topgan Jeremy Hammond hali o'quvchilik paytidayoq katta yoshdagi o'quvchilar o'rtasida o'tkazilgan dasturchilar tanlovida g'oliblikni qo'lga kiritadi. Undan so'ng Jeremy maktab rasmiy saytiga Iroqdagi urushga qarshi maxsus dasturlangan algoritm ishlab chiqib kiritadi. 2004-yilda esa qahramonimiz Chicago'dagi Illinois universitetiga o'qishga kirib, mazkur oliygohning rasmiy saytiga o'zgartirish kiritib berishini va u bu ishni qanday amalga oshirish mumkinligini universitet rahbariyatiga aytadi. Bu esa Jeremy'ni shu zahotiyoq universitetdan haydalishiga olib keladi. Shundan so'ng, ya'ni 2004-yilda Jeremy Hammond Las Vegasda Difkin konferensiyasida chiqish qilib, barchani Respublikachilar partiyasiga qarshi chiqishga chaqiradi. Uning hakerlik bobidagi faoliyati esa 2006-yilda Hammondning Protest Warrior tashkilotining bazasiga hujum qilib, u yerdan 5000 ta kredit kartasi raqamini o'g'irlashi bilan boshlanadi. U qilgan bu hakerchiligi uchun Greenville qamoqxonasida 2 yil hayot kechiradi. 2012-yil esa qahramonimiz Stratford agentligining barcha elektron pochtalarini ishdan chiqaradi. 2012-yilning 5-mart kuni u qo'lga olinadi. 2013-yilning 15-noyabr kuni sud Jeremy Hammondga nisbatan 10 yil qamoq jazosi tayinlaydi. Hozirda Jeremy Hammondni jazoni o'tash maskanida ekanligini aniq ma'lumot o'rnida sizga taqdim qilib, keyingi faktga o'tamiz. Jonathan Joseph James 1983-yilning 12-dekabr kuni Florida shtatining Miami shahrida tug'ilgan. Jonathanning faoliyati u 15 yoshlik paytida boshlangan. O'shanda u hakerlikda ayblanib, voyaga yetmaganlar qamoqxonasiga 1 yilga jo'natilgan. Boshqa hakerlardan Jonathanning farqi shundaki, u hech qachon mayda banklar yoki boshqa tashkilotlarning saytlariga hujum qilgan emas. Mana isbot. 1999-yilning 29-iyundan 30-iyunga o'tar kechasi Jonathan, tasavvur qiling, Amerika Qo'shma Shtatlari Mudofa vazirligining maxfiy hujjatlar saqlanadigan bazasiga hujum qiladi. Oradan ko'p o'tmay esa NASA agentligining yadroviy qurollar bo'limi bazasini o'ziga kelmas holatga tushirib qo'yadi. Jonathanning bu ishidan NASA agentligi e'tibor bering, 1 million 700 ming dollar miqdorda zarar ko'radi. Keyin esa hujum uyushtirgan Jonathan ekanligi ma'lum bo'ladi va u yana ozodlikdan mahrum qilinadi. 2007-yilda Jonathanni TGX kompaniyasi o'ziga tegishli bo'lgan kredit kartalardan pul o'g'irlaganlikda ayblaydi. Jonathan bu ishni qilmaganligini tergov bo'limiga takrorlashdan charchagach, 2008-yilning 18-may kuni o'z joniga qasd qiladi. Ayrim axborot agentliklarining xabarlariga ko'ra, James Jonathan umuman o'z joniga qasd qilgan emas. Bu ishni ayrim yuqori tashkilotlar uyushtirgan bo'lishi mumkin. Ro'yxatimizdagi so'nggi qahramon dunyoda birinchi tarmoq qurtlarini ishlab chiqqan va aynan Robert Morris jahonda birinchi bo'lib kompyuter firibgarligi bo'yicha ayblangan. Sababi u paytlar hacker so'zi hali noma'lum bo'lgan. Endi fakt. Robert Morris 1965-yilning 8-noyabr kuni Amerikaning Massachusetts shtatida tug'ilgan. U 1987-yilda Harvard universitetini tugatadi. 1988-yilda esa Amerika Qo'shma Shtatlari
bo'ylab 6000 ta kompyuterni ishdan chiqishiga sabab bo'ladi. Aniqrog'i, shunday dastur ishlab chiqib, uni ichki tarmoqlarda yoyib yuboradi. 1989-yilning 26-iyul kuni u kompyuter firibgarligida ayblanib qamoqqa olinadi. 1990-yilda esa Robert Morrisga sud 400 soat majburiy mehnat va $10,050 miqdorida jarima jazosi tayinlaydi. Robert Morris jazoni to'liq o'tab bo'lgandan so'ng Paul Graham bilan hamkorlikda VAWeb dasturini ishlab chiqadi va o'sha dastur tayyor bo'lgandan so'ng dunyoga mashhur Yahoo kompaniyasiga $48 million sotiladi. Bugungi kunda Robert Morrisning Harvard oliygohi o'qituvchilari safida xizmat qilayotganini sizga eslatib, mavzuga xotima yasaymiz. Umid qilamizki, rolik orqali siz uchun yangidan yangi ma'lumotlar taqdim qila oldik. Turfa olamdan yiroqlashmang. Siz qiziqadigan ma'lumotlar hali oldinda.